nima mana chapga chalib turish bo'ldi so'rang juri a'zolari topganda de yaxshimi desam qarsak chalasiz yoki ishtirokchilar yutganda de yaxshimi desam Bitta ham chapa chalmaydi qarab turing bitta chaldi mana Ha. mani uyimda pul yo'q edi anaqa tomoshabinlar o'shani inobatga olimi alisher uzoqov tomon ハハハハ。<music> <music> kam demak odamlarga yolg'on yoqar ekan o'zi haqiqat parvarlar shunaqa nuqul haqiqatni boshida kaltak sinadimen savolni noto'g'ri berdimda alisher izoqov tomon kim deganimda baribir endi arsa ko'p bo'ladi shahzoda men ham siz tomon hamma siz tomon Men operatorlar ma kameralar hamma shahzodaga qaratinglar hamma kamera faqat shahzodaga ishlasin svetlar tutunlar mana bular mana bu paxtalar. Mana bular shularni mana shu iskralarni ham hammasini shahzodaga qaratib qo'yinglar iltimos demak keyingi sahna ko'rinishini e'lon qilamiz va keyingi sahna ko'rinishining pul miqdori bir million olti yuz ming so'm deya baholanmoqda sevishganlar azob chekarmi yoki bu hol manda kecharmi kecharmi bu holimga rahming kelarmi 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 tog'larning

botir imomxo'sanev botir imo ovozini qarang oysha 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 qo'yin deb qiynama qizlar yo u ham ozg'i qoni bor o go'dasi nima bek. Go'dasi katta cherezyurma yo maska ham borda valijon atqab yana variant bor yodan berib sendan kechayman. o'zgalarga taqdim etaymi bahriddin zuhriddinov yoki osha bu. buqara bu Yasayman, yasayman. oysha nima nimani qorni juda dumaloq bo'lib ketgan botirni botirda yo'q botir emasnucu qiyindir ko'rishsak yaxshi bo'lardi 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 oyshabono sal tolaroq to'g'rimi ha ha temiz u temiz at ham katta qo'yendi qiynama ha degani bahriddinga o'xshayaptida osha lekin mana bu kostyum zo'r chiqibdi haqiqatdan oyisha oisha chochi zo'r ekan bilasizmi mnanzura opa bu kostyumni anor mali taqdim etdi ularga o'z tashakkurimizni bildirib qolamiz oni katta ekan faqat demak shu aytganlarde bu xonanda manga eng zo'rini qilib bergin deb chochi zo'r ekan bahriddin zuhriddinov yoki adham soliyev bizada ikkita versiya bor adham soliyev yoki bahriddin zuhriddinov man o'sha bahriddin zuhriddinovni tembrlaridan o'xshatdim oysha deganlardan o'xshatdik endichi maslahat bergan bo'lar edim manzura opa aktyorlar tomonga ham sal o'tishingizni yo'g'e endi adham soliyev desak adham soliyev sal ola. lekin adham soliyevga ham o'xshatdik blogerlar tomonga ham o'tsin deng yo charchab qolayotganidan mahmud namozov emasmi a mahmud aka namozovmi ancha munchaga charchamaydi qilib aytmaydilarda manerasida surxondaryo omosha bo'lardida ka siz qiziqchi odamga o'xshaysiz qiziqchilik qilasizmi qo'shiqchilik qilasizmi ikkalasi ham bo'lmaydi ikkalasi ham bo'lmaydi deyaptilar bloerbo'lmayd qiziqchilikham ishmi demoqchi hozir labbay labbay mikrofonni oxirgi marta nechcha yil oldin ilib Sahna dan boshqa joyda qilib turamiz A ha hasahnajon sahnadan boshqa bloger deyaptiyu sahnadan boshqa joyda qilib turamiz qiziq bloger bo'lamiz aktyorga yaqinroq kelyapti endi u zokir ochildiyevga ham o'xshayapti ha zokir lekin zokir ertaga konsert buda yurgan bo'lishi mumkinmi yo'q yo'q qiyin qiyin ho'p aktyor yo xonandami ayting u ham bu ham deyidi ziyзначит aktyorga ak yaqinroq bo'lsa yo'q qiziqchi yo'q aktyorga yaqinroq ak dedim bilmasam endi aktyorga ak yaqinroq man bilan ishlaganmisiz bir sahnada yoki bir kinoda yoki bir ko'rsatuvda e, ishlamoqchi bo'lgan o'tmaganmisiz siz bilan manzuraxonim ishlamoqchi bo'lgan ekanlar man bilanchi uni aytolmayman nimabahriddin zuhariddinov uni aytolmayman man bilan ishlamoqchi bo'lganlar Biz ikkalamiz men tushunishim bo'yicha ishlaganmiz kinoda o'ynaganmizmi siz hamma bilan ishlagansiz yeha hamma bilan ishlamaganman siz bilan ishlaganmiz kinoda yaqinda ko'rib qoldimda muqaddas opa muqaddas holiqova topishga judayam uddaburonlar deb o'ylagan edim lekin 3 ta nomerdan beri passivsiz kuchli ayolsizda baribir hamma narsani bilib turasiz uchda emas zehnda zehn yo'q yo' yo' zehn ham bor yo yo'q hammasi bor muqadsas hamma narsa mujassam faqat mana buni topishja qiyin o'rtoqlar o'zinglar ham aytinglar mana to'xtanglar jahongir foziljonov emasmi yo yo'q lekin jahongir foil ozg'in qiltiriqku osha ja qiltiriq emas ozg'in to'g'ri emas anaqamas emasmi yo'g'a jahongir ahmedov emasmi yo'q jahongir ahmedov rejissyormi <laughs> <ya? gülüyor> yeah, yeah. oh. botir kelyaptida rosa botir kelyapti imomxo'jayev iyee biza birga nimada shahzoda siz so'rab ko'ringda bizda misrda bo'lmaganmizmi birga misrda bo'lmaganmizmi shu yigit bilan birga qaysi filmda Asal, asalvoy Shahzod asaloyi so'rab ko'ringchi rejissyor jahongir ahmedov suratga olgan asaloyi filmi bor aijon aka sizni yoningizda kim o'tiribdi azamat emas bu azamatga o'xshayapti bu kim ekan azamat axrorov javob qabul qilindi va niqobni yechadigan payt keldi do'stlar mana shu niqobda kim ekan degan savolga bizning hurmatli mehmonlarimiz azamat ahrorov deya javob berishdi bir necha soniyalardan so'ng bilib olamiz mana shu niqob ostida haqiqatdan ham o'sha kishimi yoki yo'qmi? Kim? ey kim ha o'sha yet bo'ldi endi shahzoda asalim bemalol yuravering alisher sotib qo'ydi mana bunaqa qilgandan keyin bo'ldii bo'ldi men boshqa odam kelmadi bundoq qildimi bo'ldi asamat boshqa kim shuni ayting buk'p baquvvatlarni kuzatib yuramanu men pastdan kimdir aytdi ishoninglar man o'zim ham eshitdim yo' yo' yo. yo'qmn esladimo' men esladim o'rtoqlar nima bo'lsa ham nechi pul edi yo men godasdan kelib chiqib taminni aytdim tavakkal qildim 1 million olti yuz o'rtoqlar yes bir million olti yuz xafa bo'lman lishi kerak edi shu bir million olti yuzmi alisher aka yo'q men har safar sizlarga yordam beraman lekin har safar sizlar manga ishonmaysizlar sizlar o'ylasizlai go'yoki men aldayotgan aldamayman men man to'g'risini aytib qo'ymaymanda men bundoq bu yoqqa o'taman bunday bu yoqqa o'tamanda keyin aytishim mumkinda man bu shahzodaga o'xshab top etib aytib qo'ymayman demak navbatdagi ishtirokchini kim ekanliklarini topa olishdi bizni hurmatli mehmonlarimiz kim ekan loyihasining navbatdagi ishtirokchisi iste'dodli aktyor azamat ahrorov